Sharofat Kitchendan o'sha mashhur qarsillama baluli. Vau. Vau, vau, garmdori. Ko'rayotganinglardek bu yoqda mana shunaqa kichkina bolalari bor, agar xohlasanglar mana bunaqa katta ota-onalari ham bor. Vau, balu. Vau, chiroylisi onasi. Vau, garmdori. Vau, dumi yo'ligi adasi. Vau, tomatli sharbat. Vau, bolasi. Vau, garmdori. Vau, aka-ukalari. Agar sizlar ham buyurtma bermoqchi bo'lsanglar, barcha ma'lumotlarni pastda qoldiraman. Uyingizga svejiy qilib, qarsillama qilib jo'natib yuborishadi.